Samarqand davlat tibbiyot universiteti informatika va axborot texnologiyalari assistenti Mahram Usmonovich. Bugungi mavzumiz funksiyaning limiti, limitlar haqida teoremalar, rev limitlar. Xo'sh. Funksiyaning limiti. Agar har qanday epsilon katta 0 soni uchun shunday sigma teng sigma epsilon 0 dan katta son topilsa-ki, x ning modul minusi x 0 kichik sigma tengsizlikni qanoatlantiruvchi barcha x lar uchun x teng emas 0 qiymatlarida modul ichida f(x) minus a kichik epsilon tengsizlik bajarilsa, a soniga f(x) funksiyaning x 0 nuqtadagi yoki x 0 ga intilgandagi limiti deyiladi va limit x 0 ga intilganda f(x) teng a kabi yoziladi. Bu ta'rif funksiya limitining Cauchy ta'rifi deb yuritiladi. Birinchi misol, mana shu Cauchy ta'rifi bo'yicha ishlaydigan bo'lsak, limit x 2 ga intilganda 5x minus 6 teng 4 ekanligini ta'rif orqali isbotlaymiz. Xo'sh, har qanday epsilon katta 0 son olamiz. Sigma teng sigma epsilon 0 dan soni katta shunday tanlaymizki, modul ichida x minus kichik sigma da f(x) modul ichida f(x) minus 4 kichik epsilon bo'lsin. Bu holda f(x) minus 4 teng, demak f(x) o'rniga yuqoridagi 5x minus 6 ni olib kelib qo'yamiz va minus 4 teng 5x minus 10 bo'ladi. Demak bu yerda minus 6 ni qavs ochib chiqadigan bo'lsak, minus 6 minus 4 minus 10 ni beradi va bu yerdan biz 5 sonni qavsdan tashqariga chiqarib yuboradigan bo'lsak, qavs ichida 2x minus 2 qoladi va natural son 5 ni moduldan chiqarib yuboradigan bo'lsak, modul ichida x minus 2 kichik epsilon bo'ladi. Bundan modul ichida x minus kichik epsilon taqsim 5, agar sigma epsilon tengsi taqsim 5 deb olsak, modul ichida x minus 2 kichik sigma da modul ichida f(x) minus 4 kichik epsilon bo'ladi. Demak limit x 2 ga intilganda 5x minus 2 teng 4 ga teng ekanligi kelib chiqyapti. Agar har qanday epsilon 0 dan katta son uchun shunday sigma teng sigma epsilon katta 0 son topilsa-ki, x ning mana shu tengsizlikni qanoatlantiruvchi barcha x irlar uchun x teng emas x 0 qiymatlarida modul f(x) minus a kichik epsilon tengsizlik bajarilsa, a soniga f(x) funksiyaning x 0 nuqtadagi o'ng qavsida chap limiti deyiladi va limit x plus 0 ga intilganda f(x) a ga teng yoki f(x) plus 0 teng a ga. Qavs ichida limit x 0 minus 0 ga intilganda f(x) a ga teng yoki f(x) qavs ichida x minus 0 teng a ga kabi belgilanadi. f(x) funksiyaning x 0 nuqtadagi o'ng va chap limitlari bir tomonlama limitlar deyiladi. Agar f(x) funksiyaning x 0 nuqtadagi o'ng va chap limitlar mavjud va ular o'zaro teng, ya'ni f(x) 0 plus 0 teng f(x) 0 minus 0 bular ikkalasi a ga teng bo'lsa, f(x) funksiyaning x 0 nuqtadagi limiti mavjud va limit x 0 ga intilganda f(x) a ga teng bo'ladi. Agar
Her kanday epsilon nolun kette son üçün. Şunday sigma ting sigma epsilon nolun kette bulup son tapılsa ki x'nin x kette epsilon hosta x minus epsilon tengsizlik ne kanatlandırıcı barca x yerlerden olingen x x nolga tengemez kıymetleri de modul içi de if at x minus a küçük epsilon tengsizlik bacarılsa a sonuna if at x funksiyonun x intelligende plus çeksizlikke kavuşuda x intelligende minus çeksizlik dahi limiti değildir ve limit x plus çeksizlikke if at x intelligende if at x'i agatin ya ki kavuşuda limit x minus çeksizlikke intelligende if at x tim bulu yaptı aga kabı belirlenedir. Limitler hakkında teoremalar. Birinci teorema. İkide funksiya algebrik yığındısının limiti. Bu funksiyalar limitlerinin algebrik yığındısıya teng. Yani limit x, x nolga intilgendagi ifat x plusu minus j x os teng limit x, x nolga intilgende har bir kıymatını biz ifat x'ni alohida limitga limitlayapmiz va plus j hamni ham alohida limitlayapmiz. Bu yig'indining limiti deyiladi. Ikkinchi teorema. Agar ikkita funksiya ko'paytmasining limiti bu funksiyalar limitlarining ko'paytmasiga teng, ya'ni limit x x 0 ga intilganda ifat x va jx funksiyalarining ko'paytmasining limiti limit x x 0 ga intilganda ifat x alohida limitlanyapti ko'paytirilgan limit x x 0 jx alohida limitlanyapti. Natija, birinchi natija, funksiya x x 0 ga intilganda yagona limitga ega bo'ladi. Ikkinchi natija, limit x x 0 ga intilganda s o'zgarmas, s ga teng ekanligini ko'rtursa o'zgarmas funksiya deyiladi. 3-uchinchi teorema. Ikki funksiya bo'linmasining limiti bu funksiyalar limitining nisbatiga teng va ya'ni limit x x 0 ga intilganda f(x) ning nisbati gx ning limiti teng bo'layapti. Demak, biz har birini kasr qismini ham alohida limitlayapmiz. Limit x 0 ga intilganda f at x ni alohida limitlayapmiz va maxraj qismidagi gx ni ham alohida limitlayapmiz. Demak, limit x x 0 ga intilganda gx shunday bo'layapti. Demak, limit x x 0 ga intilganda gx 0 dan farqli. 4-uchinchi teorema. Agar x 0 nuqtalarining biror atrofidagi barcha x lar uchun f(x) kichik yoki teng px, px yoki kichik yoki teng gx tengsizlik bajarilsa va limit x x 0 ga intilganda f(x) imiz limit x x 0 ga intilgan gx imiz aga teng bo'lsa, u holda limit if at x x 0 ga intilganda fi x'imiz ham aga teng bo'lar ekan. 5-uchinchi teorema. Agar x 0 nuqtaning biror atrofida barcha x lar uchun if at x kichik yoki teng gx tengsizlik bajarilsa va if at x gx funksiyalar x x 0 ga intilganda limitga ega bo'lsa, u holda limit x x 0 ga intilganda f at x kichik yoki teng limit x x 0 ga intilganda gx shunday bo'ladi. 6-uchinchi teorema. Limit gx teng 0 ga limit x x 0 ga intilganda f at x s o'zgarmasga teng ekan. S 0 dan farqli bo'lsin. U holda, birinchi, agar x minus x 0 kichik sigma sigma 0 dan katta tengsizlikni qanotlantiruvchi
barcha x'lar uchun ifat x taqsim jx 0 dan katta bo'lsa, limit x x 0 ga intilganda ifat x taqsim jx teng plus chiziqlikka ega bo'ladi. Agar x minus x 0 kichik sigma har doim musbat son bo'lsa, tengsizlikni qanoatlantiruvchi barcha x'lar uchun ifat x taqsim jx kichik 0 bo'lsa, u holda limit x x 0 ga intilganda ifat x taqsim jx minus chiziqlikka intilgan bo'ladi. Birinchi ajoyib limitning formulasi. Demak, limit x 0 ga intilganda sinus x taqsim x 1 ga teng. Ikkinchi ajoyib limit. Limit x imiz chiziqlikka intilganda qavs ichida 1 plus 1 taqsim x ning darajasi ko'rsatkichida x ni limiti yega teng ekan. Bu ikkita ajoyib limitning formulasi. Ajoyib limitlar va limitlar haqidagi teoremalar asosida quyidagi formulalar hosil qilingan. Mana birinchi formulada ko'rib turibsiz, limit x 0 ga intilganda sinus kx taqsim kx limit teng ekan limit x 0 ga intilganda tangens kx taqsim kx ga. Bu ham teng ekan limit x 0 ga intilganda sinum kx taqsim x teng ekan tangenum kx taqsim x, bu esa 1 ga teng ekan. K r ga tegishli. Ikkinchi formulamiz limit x 0 ga intilganda qavs ichida 1 plus k x ning mahraji m darajasi m minus 1 taqsim kx, bu m ga teng ekan va m har doim musbat son 0 dan katta bo'ladi. Uchinchi formulamiz limit x 0 ga intilganda natural logarifm qovushida 1 plus kx taqsim kx 1 ga teng ekan. To'rtinchi formulamiz limit x 0 ga intilganda a darajasi kx minus 1 taqsim kx teng ekan natural logarifm a. A har doim musbat son. Xo'sh, beshinchisi limit y darajasi kx minus 1 taqsim k har doim 1 ga teng ekan. Xo'sh, limit 6-chi formulamiz x 0 ga intilganda x darajasi a natural logarifm x teng ekan limit x plus chiziqlikka intilganda x darajasi minus a ko'paytirilgan natural logarifm x, bu ham teng ekan limit x plus chiziqlikka intilganda x a ko'paytirilgan y darajasi x 0 ga teng ekan. A 0 dan katta. 7-chi formulamiz limit x chiziqlikka intilganda qavs ichida 1 plus k taqsim x darajasi x bo'lganda bu y darajasi x ga teng ekanligini ko'rib turibmiz. 8-chi formula limit x 0 ga intilganda 1 plus x qavs darajasi kx x bo'ladigan bo'lsa bu y darajasi x ga teng ekan. Xo'sh, limitlar haqida teoremalardan foydalanib misollarni ko'rib chiqamiz. Mana birinchi misol. Limitimiz x minus 1 ga intilganda suratda 2x kvadrat minus 1 4x kvadrat 5x plus 2 ni biz nima qilamiz? Misolni ishlab chiqamiz. Mana har bir limitimizni, demak suratini alohida limitlayapmiz. Suratini alohida limitlayapmiz. Mahrajini alohida limitlayapmiz. Demak, bu yerda suratiga qaraydigan bo'lsak, qavsni ichidagi 2x kvadrat minus 1 ni har birini, demak, limitlayapmiz. Limit x minus 1 ga intilganda x kvadrat 2 minus limit x 1 ga intilganda 1. Va mahrajni ham xuddi shu holatda har birini alohida limitlab chiqamiz va natijasi misol uchun bu yerda 2
natural son bo'lgani uchun limit oldiga chiqib ketadi. Limit x kvadrat minus 1 bo'ladi. Limit x minus 1 deganda bu ajoyib limitdan foydalanamiz. Limit 1imiz 1 ga teng ekan. Mahrajda ham xuddi shunday. Demak, 4 son oldiga chiqib x kvadrat limit bo'lyapti. Plus 5 ham oldiga chiqib limit x bo'lyapti. Plus demak, limit 2imiz 2 ga teng ekanligini bu yerda yozyapmiz. Teng natijada bu yerda kvadratga ko'targanimizda limit x ning x minus 1 ga intilgandagi kvadrati minus 1 xuddi mahraj ham xuddi shunday bo'ladi va uning suratdagi mahraji limit x minus 1 ga intilganda x ning kvadrati demak 1 ga teng ekan x o'rniga minus 1 deb qo'yamiz. Minus 1 ning kvadrati esa bilasizlar 1 ga teng va 2 ni 1 ga ko'paytirib 1 dan ayiramiz. Surati 1 ga teng bo'lib turibdi. Endi biz mahrajini ko'ramiz. Mahrajda ham xuddi shunday limitimiz demak x imiz x minus 1 ga intilganda 1 ga teng ekan minus 1 ning kvadrati 1 bo'ladi va 5 ning minus 1 ga ko'paytirganda 5 bo'layapti. Ayiradigan bo'lsak minus 1 bo'ladi. Va plus 2 ga qo'shadigan bo'lsak, surati ham mahraji ham 1 bo'ladi. Suratni mahrajni 1 ga bo'ladigan bo'lsak, natija 1 ga aylanadi. Demak, ikkinchi bu limit uchun ikki funksiya bo'linmasining limiti haqidagi teoremani qo'llab bo'lmaydi. Chunki x 3 ga intilganda kasrning mahraji 0 ga teng bo'lib qoladi. Demak, 0 bu aniqsizlik bo'lib qoladi. Bundan tashqari suratning limiti 0 ga teng. Bunday hollarda 0 taqsim 0 ko'rinishga aniqmaslikka aylanib qoladi. Bu aniqmaslikni ochish uchun kasrning surati va mahrajini ko'paytiruvchilarga ajratamiz va kasrni x minus 3 teng emas 0 x 3 ga intilganda lekin x minus x 3 ga teng bo'lmaganda mana shunday bo'lib topamiz. Unda quyidagi ifoda yuzaga keladi. Demak, limit x 3 ga intilganda qavs ichida x minus 3 suratda x plus 3 mahrajda x minus 3 qavs ichida x plus 5. Demak, bularning har birini biz boyadagi ajoyib limitdan foydalanib ishlab chiqadigan bo'lsak, natijada 6 taqsim 8 va ularni qisqartiradigan bo'lsa ikkilar bilan 3 taqsim 4 bo'ladi. Shu bilan darsimiz tugadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.